Hozir sizlar bilan marmar go'shti haqida gaplashamiz. Marmar go'shti yuqori sifatli mol go'shti bo'lib, uning tarkibida yog' va mushak to'qimalari bir tekis taqsimlangan bo'ladi. Bu go'shtning yumshoqligi, shiradorligi va mazali ta'mi bilan ajralib turishiga sabab bo'ladi. Marmar go'shti bu go'shtning mushaklardagi yog' qatlamlarining ingichka to'r shaklida joylashgan holati. Eng mashhur marmar go'sht beruvchi zotlar bu birinchisi Wagyu, ikkinchisi Angus, qora Angus, uchinchi zot Hereford. Marmar go'sht sifatida darajalari go'sht marmarlashganligiga qarab turli darajalarga bo'linadi. A5 Wagyu, Prime, Angus, Hereford, Choice o'rta marmarlik, Select past marmarlik. Marmar go'sht narxi va bozor talabi. Dunyodagi eng qimmat go'sht turlaridan biri Wagyu Kobe beef 1 kilogramm narxi $200 dan $600 gacha hisoblanadi. Angus marmar go'shti esa $40 dan $100 gacha. O'zbekistonda marmar go'sht narxi 150 ming so'mdan 300 ming so'mgacha baholanadi. Bu videoni har kuni zavtrakka marmar go'shti iste'mol qiladigan do'stingizga yuboring. Bundan qiziq videolarni o'tkazib yubormaslik uchun nima qilishni o'zingiz yaxshi bilasiz.